O'zini sevish qanday bo'ladi? Mana men hozir sizga savol bersam. Sizni kuchli tomonlaringiz qanaqa desam, ya'ni qanday kuchli tomoningiz bor? Qanday zo'r, yaxshi tomoningiz bor? Qanaqa tomoningiz bor desam, o'zini sevgan odam bir dunyo qilib aytib tashlaydi. Men sochim chiroyli, labim chiroyli, ko'zim chiroyli, qo'lim chiroyli, pul ishlatishni bilaman, pul topishni bilaman, hisob-kitobni bilaman. Ya'ni o'zini sevgan odam u avvalambor o'zini tan olgan odam. U o'zini tan olgan. Tushunyapsizmi? Siz o'zingizni tan olganmisiz? Bilasizmi o'zingizni yaxshi kachestvalaringizni, yaxshi sifatlaringizni, yaxshi hislatlaringizni bilasizmi? Ko'p bilasizmi? Qancha ko'p bilsangiz, shuncha ko'p tan olasiz. Shuncha ko'p qabul qilasiz, shuncha ko'p sevasiz.